Hop, assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan bugun dizaynni kopiya qilish bo'yicha bir ikkita ketma-ketliklar haqida gaplashamiz. Bu uchun buni o'quvchilarga berilgan edi. Bu dizayn darsda qaysidir o'quvchilar har xil yo'llar bilan kopiya qildi. Biz shu narsani sizlarga osonroq usulda ko'rsatib beramiz. O'zi qanaqa ketma-ketlikda kopiya qilish kerak, o'zi kopiya qilayotganda nimalarga e'tibor berish kerak. Shu narsalar haqida gaplashamiz. Bizda hozir shu dizayn bor. Shu dizaynni kopiya qilishimiz kerak. Sizlarga bu Telegramdan tashlab berilgan yoki boshqa joydan olgan bo'lishingiz mumkin, Pinterestdan yoki boshqa joydan. Birinchi o'rinda nimaga ahamiyat berish kerak? Dizayn qaysi razmerda? Ko'rayotgan bo'lsanglar, dizayn o'zi odatda bu dizayn video cover uchun ishlatilgan bo'lsa, 1080 ga 1920 razmerda bo'ladi. Demak, biz Photoshopda shunga o'xshash shunaqa razmerda oyna ochib olishimiz kerak. 1080 ga 1920. Endi biz kopiya qilayotganda o'sha kopiyani har doim ko'rib turishimiz kerak. Ya'ni o'zi qanaqa oldingi dizayn qanaqa, biz o'sha narsani birga bir qilib kopiya qilish uchun xuddi shunaqa har ko'rishimiz kerak, qaysi elementlar qayerda joylashgan. Shu uchun bizga u dizayn yonimizda turishi uchun, ya'ni har doim ko'rishimiz uchun biz artboard bilan ishlasak oson bo'ladi. Darsda ko'rdim, kimdirlar o'sha telefoniga qarab qildi yoki kimdirlar o'sha Telegramda tashlangan Telegramga kirib, bu yerda Photoshop dizayn qildi. Unaqa emas, kopiya qilsalar, demak har doim o'sha narsani ko'rib turgan bo'lishligi kerak. Shu uchun artboard bilan ishlaymiz. 1080 1920 da artboard bilan ochamiz. Resolution 300. Create qilamiz. Mana bizda artboard ochildi. Endi biz dizaynni shu yerga yuklaymiz. Razmerni to'liq qilamiz. Undan keyin biz endi o'zimiz ishlaydigan artboardni ochib olamiz. Bunda biz shu dizaynni xuddi shunaqa qilib kopiya qilamiz. Bu yerda esa o'sha dizaynni har doim ko'rib turamiz. Endi bizda endi o'rganamiz. Hop, dizaynda nimalar ishlatilgan, qanaqa resurslar bor. Hop, logo bor, matnlar bor, button bor, mana bu qo'l bilan kopto elementi bor va orqada backgroundda mana bunaqa shape ishlatilgan. Hop, birinchi nimadan boshlash kerak desa, biz masalan sloylar bo'lsa, sloylar eng tepasi va eng pastki qismi, masalan eng pastda hozir mana bu aylanali narsalar turibdi. Undan ustida masalan tekst turgan bo'lishi mumkin yoki rasm turgan bo'lishi mumkin. Uni ustida tekst, keyin logo. Demak, biz eng tagidan boshlab yasab kelishni boshlaymiz dizaynni. Bu uchun nima qilamiz? Biz endi bu uchun mana bu aylanalarni chizib olishimiz kerak. Aylanalar qanaqa chizamiz? Bizda mana tayyor mana bor. Agar siz mana shunda xohlasangiz bu yerda masalan o'sha aylana tool, ellips toolni olib bunaqachasiga qilib chizsangiz bo'ladi. Shuni taxminan qilib qo'ysangiz bo'ladi. Yokida buni bu yoqda olib o'tasiz. Endi xuddi birga bir qilish uchun, demak siz o'sha narsani ustma-ustma tushirishingiz kerak. Kattaligini, joylashuvlarini ustma-ustma qilishingiz kerak. Uning uchun nima qilishingiz kerak? Agar ustma-ustma to'shni tushishi uchun siz buni opacitysini, ya'ni xiralashtirishingiz kerak. Opacitysini pasaytirish. Opacityni pasaytirish uchun bu yoqda layers toolda mana bu opacity bor. Xohlasangiz bu yerdan masalan 40% bersangiz 40% ga pasayadi. Xohlasangiz masalan klaviaturada 0 ni bossangiz masalan 4 bossangiz yoki 3 bossangiz 30%, 0 ni bossangiz 100% yoki 2 marta 0 bossangiz 0% bo'lib qoladi. Shuni masalan 1 bossangiz 10%, 2 ni bossangiz 2%. Tezroq usuli masalan 7 ni bossangiz 70% qilamiz. Endi bizda qo'yganimizda hozir biz mana buni aylanasida stroke yo'q. Bizning aylanamizda stroke bor. Bu uchun masalan men shape ellipse tool tanlaganimda sizlarda mana bu narsa chiqmasligi mumkin. Xo'p, mana shuni hide qilib qo'yamiz. Okay. Sizlarda chiqmaydi bu. Shape toolni tanlagan holatda, ya'ni ellipse toolni ana bossam, mana tepada mana bunda oyna ochilishi kerak. Mana bu rangi bor, mana gradient turibdi menda. Buni rangini hop o'zidan olib qo'yishim kerak. Mana o'zidan emas, boshqacha rang qilib turamiz ajratish uchun. Stroke'ni o'chirib qo'yishim kerak. Demak, bunda stroke. Endi men buni sal yana kattalashtirishim kerak. Birga bir chiqishi uchun endi. Birga hop, endi tayyor.
mana birga bir bo'ldi joylashuv nuqtai nazaridan. Buni endi Ctrl S qilamiz, kopiya olamizda. Hop. Ctrl S. Buni artboard tanlab turib Ctrl V qilsangiz, hozir bizda Ctrl S, Ctrl V. Okay, shu yerga tushdi. Yukida buni qilsangiz mana shu joyga tushadi. Yukida nima qilishimiz mumkin? Biz mana bu yerda hozir mana buni hop tab. Okay, mana layer turibdi. Mana shu layer alt bilan bosib turib artboard 2 shuni obud qilib qo'ysangiz birga joyi xuddi o'sha joyga tushadi. Yukida mana bu rasmni Ctrl C qilib Ctrl V qilasiz. Shu yerda o'zida yasab ketsangiz bo'ladi. Ya'ni joylashuv aniq qilib. Xohlasangiz buni ham xiralashtirib qo'ysangiz bo'ladi. Ya'ni joylashuvni faqat ko'rish uchun. Xo'p, buni yasadik. Endi bizga mana bu tashqi aylana strokli variantiga aylanalar kerak. Uning uchun buni hop opacity past turibdi. Buni 0 ya'ni 100% qilib qo'yaman. Men buni o'chirib qo'yaman. Buni rangini shundan olishim kerak. Ellipse tool tanlab i'ni bossak mana bu pipetga ochiladi va bu rangni olamiz. Endi mana bu strokli variantini qilishimiz kerak. Bu uchun men bu anaqa ellipse tooldan Ctrl C, Ctrl V qilaman, ikkita qilib olaman yoki Ctrl Shift V qilsam xuddi ustma-ust tushadi. Agar sizlar Ctrl V qilsanglar bu yoqqa tushadi. Ctrl Shift V qilaman. Buni sal kattalashtiraman. Endi bu endi 30 darajada точно shart emas. Endi menda fill qismi bor, lekin menga stroke qismi kerak. Xohlasangiz mana bu yerdan fillini o'chirib qo'yamiz, strokiga rang beramiz. Rang shu rang. Ko'rsangiz bunda sal qalinroq bo'lishi mumkin. Biz tanlab turib strokini ana bosib 2 qilib qo'yamiz. Примерно shunaqa. Endi bundan, ya'ni strokli variantdan yana bitta kerak. Ctrl C, Ctrl Shift V qilaman. Endi buni ham yana kattalashtiraman. Agar sizda kattalashda mana bunaqa cho'zilib ketayotgan bo'lsa, bitta tomonga qarab Shift ni bosib olsanglar, anaqa bo'ladi. Tekst kattalashadi. Keyin ko'rsanglar menda mana bunday kattalashtiryapman. Markazdan hamma yoqqa teng kattalashyapti. Bu uchun sizlar alt bosib olgan bo'lishingiz kerak. Alt bosib shunaqa kattalashtirsanglar, ya'ni markazdan teng taqsimlanadi. Shunda mana bu hammasi bir xil kattalashadi. Xo'p. Okay, endi buni menimcha rangi sal boshqacharoq yoki opacity pasaytirilgan. Biz ham masalan bunisini 60, bunisini masalan 80 qilib qo'ysak ham bo'ladi. Xo'p, bitta bizda mana bu aylanalar tayyor bo'ldi. Endi xuddi shu aylanalar pastda ham bor. Shu aylanalarni men tanlab turib Ctrl guruh qilaman-da, aylana masalan yozib qo'yaman. Endi xuddi shu aylanadan umumiy gruppadan kopiya olib pastga o'tkazishim kerak. Agar altni bosib tortsam, menda faqat o'sha men tanlagan mishga borib tanlagan aylanam suriladi. Ya'ni kopiya bo'ladi. Agar men Ctrl Alt ni bossam, umumiy gruppa bilan kopiya bo'ladi. Keyin buni Ctrl bilan bosib pastga surib qo'yaman. Hop. Примерно shunaqa. Demak, menda background tayyor. Mana bu ikkita gruppa bo'ldi. Aylana kopiya emas, 2 qilamiz. Endi nima qilishim kerak desa, menga mana bu qo'lli rasmi kerak. Qo'lli rasmini endi masalan kopiya qilayotganda qanaqa topsa bo'ladi? Xohlasanglar bundan kopiya olsanglar, masalan screenshot olib turib, screenshot olib turib Yandexga tashlasanglar, masalan hozir kiramiz. O'rganib. Shu qilamiz. Yandexga tashlayman. Menga shunga mos, shunga o'xshash mana rasm topib beradi. Ranglar sal boshqacha ekan. Ko'ramiz agar birga biri chiqsa. Shuni olamiz yoki boshqani o'shani olamiz. Hop, menda mana shu bor. Okay, kopiya qilaman va o'zim dizaynga o'tkazaman.
Endi men buni qo'lni o'zini kesib olishim kerak. Orqa fon bir xil tonlik, bir xil rang bo'lgani uchun men buni eraser turda, o'chirgichda Magic Eraser turi bossam, mana shu orqadagi rangni bitta tanlasam o'zi o'chadi. Keyin bu yoqni tanlab qo'yaman. Tayyormanda rasm kesildi. Faqat ikkita chetida qolib ketdi. Sababi ko'rinmagani uchun. E'ni bosib tursam, E'ni bossam, o'chirg'ich, ya'ni o'chiradigan tool olinadi. Shift E'ni bossam, o'sha Eraser turi ichidagi, mana bu anaqada Shift E'ni bossam, mana o'tyapti. Ko'rsanglar. Men Magic Eraser turni tanlab buni bosaman. O'chadi. Hop. Endi men buni surishim kerak. Bu yoqda e'ni bosaman. O'chiraman. Menda shu tayyor bo'ldi. Endi men buni olaman. Hop. Mashina o'zini tanlab turib, bu yoqqa ko'chirib olaman. Endi nimaga aytsa, shu bir xil joylash sal katta qilishim kerak. Hop. Men bir xil joylashdi. Endi men buni bu yoqqa ko'chirib o'tkazib qo'yaman. Artboarddan bu yoqda layers bo'limidan artboarddan artboardga o'tkazsanglar, joylashuv bir xil o'tadi. Endi men buni bundagi rang va bundagi rang sal boshqacharoq ekan. Shuni rangini sal to'g'irlab qo'yaman. Buning uchun masalan bu sal oqishroq, bu qorroq. Ctrl L bossam, menda levels oynasi ochiladi. Sal bu yoqdan masalan ochartirib qo'ysam, taxminan shunaqa ko'rinishga, ya'ni bir xilroq bo'ladi. Yana ham o'zi ko'p rangli anaqalar, yorug'lik, soyalar bilan ishlash uchun toolni hozir boshlanishiga shundan qilib tursak bo'ladi. Xo'p, bu tayyor endi. Menda endi matnlar kerak. Yana bitta narsani inobatga olish kerak. Mana ko'rsanglar, matnlar manadan leninka bilan, ya'ni bir xil qanchadir masofada qochgan. Bu uchun mana leninka toolni olib, agar sizlar mana bu masalan artboardda aynan leninka bilan ishlayotganda qaysi artboardga leninka tortayotgan bo'lsangiz, o'sha artboardda belgilab olishingiz kerak. Yo'qmasa masalan mana buni tanlaganingizda shunda leninkangiz ochiladi. Agar mana buni tanlab turib leninkani bu yoqqa tortib qo'ysangiz, hop, ko'rsangiz mana bu yoqda ochilib qoladi. Shuning uchun mana buni tanlab turib qilish kerak. Mana bu leninkani Ctrl Z qilaman. Ctrl Shift Z. Okay. Leninkani tortaman, mana bu qo'yaman. Yokida agar men aynan necha leninka bilan ishlaganini bilishim uchun to'g'richa ochaman. Strokini o'chirib qo'yaman. Stroke bizani aldashi mumkin. Ctrl A ni bosib, buni bu yoqqa to'g'ri tekstlayman. Endi hop. Endi necha piksel bo'ldi? Yuz piksel ekan. Taxminan. 100 piksel. Endi men bu yoqqa o'sha 100 pikselga chizib olishim kerak. 100, okey. Portalayman leninkani, okey. Shunaqa. Faqat tepadan boshqacha qochgan. Chunki bu obloshkada turadi. Obloshkada o'sha tepa pastiga ozgina ko'proq joy ko'rinmaydi. Bu 200 ekan masalan. Bu yoqqa o'tamiz. 200. Ctrl A ni bosaman, mana bu yerdan tepaga tekstlayman. Va leninkani tepadan o'pishaman.
Hop, menda liniykalar tayyor. Menga o'zi ikkita tomonga liniya kerak bo'lgani uchun o'sha yerda anaqa qildim. Hop, endi matn yozaman. Matn kaloriyalar chiziqcha nazoratda. Endi mana anaqa emas, liniya bilan chizmagan, faqat kaloriyalar degan mana bu chiziqchani uzuncha varianti ham bor. Hop. Aynan bundoq bitta chiqmadi. O'zi Googledan yoki anaqadan qidirsanglar shu chiziqqa uzuncha varianti bor. Ya'ni kichkina qisqa chiziqcha va uzuncha chiziqchaning ma'nosi har xil bo'lgani uchun ular shu uzuncha chiziqcha ishlatgan. Hop. Shuni endi kattalashtirib, razmerlarni примерно bir xil qilaman. Chunki endi menda hozir Mansera shrifti turibdi. Bu boshqacha shrift. Balki taxminan SF Pro degan bo'lishi mumkin. SF Pro display bold. Rangini endi hop turib rangini bu yoqdan belgilayman. Shriftga, tekstga rang berayotganda mana bunaqa qilib hammasini belgilab, keyin bu yerdan bu yoqqa rang berib o'tirish shart emas. O'zingizlarning ishinglarni sekinlashtiradi. Undan ko'ra mana shu text layer bitta tanlaysizlar. T ni bossanglar o'zi mana bu yerda ochiladi o'sha tekstda har xil narsalar. Bu yerdan shu shriftni ham umumiy o'zgartirib olsangiz bo'ladi. Yoki bold, italic hamma narsani o'zgartirsangiz bo'ladi. Sizlarda o'sha ko'rganim mana bunaqa qilib tanlab, ichiga kirib, hammasini tanlab qotdi deydi. O'sha narsa shart emas. Bu yerdan o'sha rangini o'zgartirsanglar bo'ladi. Endi hop, примерно agar shu shrift bo'lsa, demak, shu shrift SF Pro degan. Endi ko'rsanglar, faqat mana примерно kattaligini to'g'irladim shriftni. Buni pastiga ikkinchi qatori birinchi qatoriga yopish kerak. U uchun men tekstni mana bu auto turibdi bizda, shu narsani kamaytirib qo'yishim kerak. Kamaytirish uchun mana bu yoqqa olib borsanglar, mishkani bosib, chapga borsanglar, yurg'izsanglar o'zi mana kamayyapti. Hop, mana bir xil bo'ldi deyarli. Yana sal katta qilishim mumkin. Okay. Endi bunda gradient bor. Ko'rsanglar, mana bu yoqqa to'qroq, bu yoqqa ochiqroq. Gradientni ham shu tekst hop, bu yerdan bersa bo'ladimi? Color. Okay. Gradient bu yerdan berilmas ekan, menimcha. Nima qilamiz? Shrift blending optionsga kiramiz. Blending optionsga mishkani o'ng tarafini bosib turib, blending options dan kirsanglar bo'ladi. Yo'qida bu layer ustiga bu yoqqa ikki marta mishkani bossanglar kiradi. Endi color overlay bor, gradient overlay bor. Color overlay o'sha bir xil rang, gradient o'sha ikki xil yoki uch xil undan ko'p ranglarni qo'ysak bo'ladi. Gradientda mana bizda hozir boshqacha rang turibdi. Birinchi rang mana kiramiz rangga. Bu joyga o'sha birinchi anaqani qo'yamiz. Bu yoq boshlanish rangini. Okay. Endi ikkinchi tomonni bu yoqdan olamiz. Okay. Endi ko'rsanglar, meniki faqat tekstimda hozir joylashtiraman. Ctrl bilamiz. O'zimga qulay bo'lish uchun buni bizning o'zimizning artboardimizga o'tkazamiz. Mana ko'rsanglar, bunda chapdan o'ngga gradient, menda tepadan pastga bo'lib qo'ygan. Demak, men o'shani chapdan o'ngga qilishim kerak. Uning uchun o'sha blending optionsda gradient overlayda mana bizda 90 gradus turibdi. Buni qanchasiga qilamiz. Shunda mana bizaniki ham shunga o'xshash bo'ldi. Yoki buni qanchasiga.
keyingisi hop deyarli bir xil bo'ldi. Hop, mana bu yerda o'sha gradiyentda bu yoqda ko'rsanglar liner turibdi. Bu bir xil chiziqli. Buni radiali bor, masalan, aylanali, mana bu yerda ko'rsatyapti. Har xil turlari bor. Yana o'zingizlar ko'rib, ko'proq shape'ni chizib o'sha narsani ko'rsanglar, aniq farqini bila olasizlar. Hop, linerda qoladi. Okey bosamiz. Endi bizda ikkinchi matn bor. Bu Mac Pro Verified da tanlangan sinalgan kafolat. Okey. Mana endi buni blending options ko'rsanglar stil turibdi hali ham. Buni olib tashlashim kerak. Xohlasangiz effektni o'chirib qo'yasiz ko'zini. Shunda o'chadi yoki shuni tanlab turib clear layer style bor. Buni o'chirib qo'yasizlar. Endi bu kichkina shrift o'z-o'zidan buni masalan mana avto turaveradi. Avtoga o'tkazamiz. Buni 12 qilamiz. Bu bizda bold emas, regular bo'lishi kerak kamida. Okey. Yana ham kichkina 10. Endi yana orasi ochilgan, buni ham yana kamaytiramiz. Keyin bizda mana sinalgan kafolat boshqacharoq ochroq rangda. Buni rangini xohlasangiz bu yerdan o'zgartirasiz. Ochroq qilamiz. Va bu regularimiz. O'zining ichkasi regular ekan. Endi men bu knopkani qilishim kerak. Knopkani qanaqa qilaman? Hop, ko'rsanglar bu mana shape chizilgan. Endi har xil usul bor. Biz shape bilan ishlaymiz. Hop, shape chizamiz. Bunaqalar bir xil bo'lgan. Buni rangini oq qilamiz. Stroke kerak emas. Burchaklarni avvalni qilamiz. 100 bersak, o'zi maksimal qiladi. Endi bunga drop shadow berishimiz kerak. Blending optionsga kiramiz. Drop shadow o'sha soyasi. Ko'rsanglar mana soya mana. Sizlarda mana shunaqa ochilgan bo'lishi kerak. Endi soyani bu distance soya qancha uzoqlashishi sal uzoqlashtiramiz. Bu qaysi gradusda uzoqlashishi. Masalan, buni bu yoqqa sursak mana tepadan pastga, bu o'ngdan chapga, chapdan o'ngga teparoq burchak. Bizda tepadan pastga 90 gradusda tushadi. Mana bu spread, bu soyani sochilishi, ya'ni qanchalik yoyilishi. Bizda hozir 0.4%. Size soyani o'sha yoyilishi bu. Mana bu qanchalik qalinlashishi. Buni sal kichiktiramiz. Bu distance ham kamaytiramiz. Endi soya qop-qora emas, sal ko'rangroq bo'ladi. Okey. Endi menga Mac Pro .uz degan tekst kerak. Tool olaman. Bu yoqqa Mac Pro .uz. Hop. Bundan qo'ltiqsaman. Razmeri 10. Yo'q. 8. Rangi qora emas, xira. Endi menga mana bunaqa strelka kerak. Bunaqa strelkalarni umuman shunga o'xshagan ikonalarni qayerdan olsak bo'ladi? Biz
saytlar bor. Eng ko'p tarqalgan sayt bu Flaticon. Flat.com masalan. Endi shu yerda umumiy har xil ikonkalar bor stilli. Men bu stil ikonkani topish uchun bu arrow bo'ladi, ya'ni strelka. Arrow deb qidiraman. Har xil strelkalar chiqdi. Menga mosi mana bor. Faqat bu uzunchoq ingichkaroq. Xohlasam men buni burchak qilib ishlatish mumkin. Xohlasam men buni ishlatish mumkin. Bu sal qalinroq. Mana buni olaman. Sizlarda har xil PNG sketchat qilsanglar bo'ladi, PNG ni kopiya qilsanglar bo'ladi. Men bularni shu pulli versiyada, ya'ni SVG vektor variant. Hop, men copy PNG qilaman. Stavit qilaman. Tushdi. Endi buni men kichkinalashtirganda, keyin kattalashtirganda xira bo'lib ketmasligi uchun smart object qolaman. Convert to smart object. Endi bemalol kichiktirib To'g'ri kerakli razmerga tushguncha. Menimcha xuddi shu ikonga bo'lsa kerak. Okay. Endi shuni yoqqa olaman. Hop, menda layer'im, ya'ni shape layer'im tagida qolib ketgan. Bu uchun Ctrl ni bosib, to'rtburchak o'zi yopadigan joyini bossam, menda layer'lardan ko'rsanglar chiqadi bitta-bitta. Ctrl Shift bilan qilsam, eng pastga, eng tepasiga o'tadi. Hop, bunda men buni rangi qop-qora emas. Buni blending optionsga kiraman, color overlaydan. Hop, qora emas. Qoraroq beraman. Okay. O'zi brend rangiga shunga o'xshash bo'ladi. Har bitta men bu rang yoki bu rang bir xil tonda ketadi. Shunaqa ishlasanglar ham bo'ladi. Endi men buni va buni tanlab turib o'rtaga tekislayman. Keyin buni Ctrl G qilaman deb bu guruhni tanlab turib va bu shape tanlab turib shape ni o'rtasiga qo'yaman. Endi hop, bu uchalasini bitta guruhga qo'yaman. Hop, button deb yozaman. Mana bizga kerak emas. Buttonni tanlab turib, Ctrl bilan suraman tepaga. Shu joyga olib tushaman. Endi men shu buttonni o'zim artboardimga o'tkazaman. Tayyor. Hop, endi menga Mac Pro Verified degan logo kerak. Buni Google dan qidiramiz. Verified. Hop, kartinkaga o'tamiz. Mana logo chiqdi. Xohlasanglar, men bilsa xuddi biz xohlayotgan logo. Shuni kopiya olaman. Bu yoqqa o'tkazaman. O'zi kichkina rasm, lekin bizga shu sifatdagisi bo'ladi. Faqat men bu ruscha ekan, bu mamasi o'zbekcha. Taslimati. Menga bunisi kerak emas. Men buni endi PNG qilsam qulayroq yoki bundoq qilib ortiqcha joyini selection qilaman deb delete qilaman, kesib tashlayman Ctrl. PNG qilsam nimaga qulay? Men bu razmerni bir xil qilib moslamayman. Endi olaman yana Magic Eraser'ni orqasidan o'chiraman. Buni joyiga qo'yaman, kichraytiraman bir xil qilib. Bo'ldi, joyiga tushdi. Endi men buni o'zimni artboardimga o'tkazaman. Tayyor. Birinchi o'sha bu dizayn birga bir kopiya. Endi sizlar kopiya qilganingizdan keyin, hop birga bir emas, chunki ba'zi shriftlar boshqacha bo'lishi mumkin, lekin asosiy anaqa g'oya bir xil. Endi kopiya qilgandan keyin prosta tak ko'chirib kopiya qilish kerak emas, o'rganish kerak.
o'zi bu dizayn nimaga bunaqa qilingan, nimaga bu elementdan foydalangan, nimaga shriftli bunaqa, nimaga gradient bilan ishlatilgan, shu narsalarni ko'rsanglar bo'ladi. Hop, asosiy offer nima? Kaloriyalar nazoratda. Bunda nimani reklama qilyapti desa, o'zi mana bu soatni reklama qilyapti. Soat o'sha kaloriyalarni, odamning sog'lig'ini tekshirib, nazorat qilib boradigan soat. Apple'niki bo'lsa kerak, adashmasam, katta ehtimol bilan. И shu uchun sportchini qo'li, basketbolistni qo'lida shu soat turganini qo'ygan. Asosiy element qilib, keyin o'sha kaloriyalarni nazorat qilib, MacPro Verified deb tanlangan sinalgan kafolat deb anaqa qilyapti. Bu ishga yasayapti reklama. Hop, asosiy element qo'lda soat. O'sha sportchi o'zi bilsanglar, sportchilar sog'lig'iga katta e'tibor qaratadi. Shu ma'noda shu rasmni qo'ygan. Demak, sizlar ham kopiya qilganda har bitta detal o'zi nimaga qo'yilgan, nimaga bunaqa ishlatilgan, nimaga bu rasm boshqa rasm emas yoki nimaga bu tekst boshqa tekst emas deb sal analiz qilishingiz kerak. O'shanda birinchidan sizlar Photoshopda o'zingizlarni anaqa tezliginglarni o'sha qanaqa qayerda nima rang qayerga qo'yish kerak, o'sha narsalarni kopiya qilib o'rganasizlar. Undan tashqari o'sha kreativliklarni o'sha postda analiz qilib o'rganasizlar. Bu yerda o'zi ko'rsanglar orqa fon oppoq emas ekan. Agar orqa fonni ham bir xil qilaman desanglar, o'sha art bottomni tanlaymizda, pastda bu yoqda solid color bor. Solid color tashlayman. Buni bir xil qilaman. Bu bilan pipetkada sal farq qilgan oqdan. Buni eng pastki layerga o'tkazaman. Ctrl Shift to'rtchi quvsa ochadigan. Endi bir xil bo'ldi. Hop, kopiya qilishdan to'xtamanglar. Bundan ham ko'p dizaynlarni kopiya qilib o'zingizlarni rivojlantirib boringlar. Hammaga rahmat.